Xotinini yo talog'ini bermaydi, yo xotin qilib birga yashamaydi, boqmaydi, qaramaydi. Nima emish? Hali men buni shunaqangi maralni ezayki, ha, nima qilmoqchisiz? Hech qachon talog'ini bermayman. Ha, sani nikohingda turgan xotinni qadami gunoh bo'lsa senga yoziladi-ku. Qana odamsan sen? Ey, oq kiyishibdi, palon kuni to'y ekan desa, yo'q, talog'ini bermayman. Xotini erga tegib ketyapti. U yigitlar eshitinglar bunday. Qani shu o'g'il bolami shu? Endi go'goda hali xalqimiz ichidagi bor termin, bor so'zlarni aytib yuboryapmiz. Masalamiz eslangda qolsin deb. Mana bilaman, ja chiroyli fasohat, balog'atda boradurg'on, keladurg'on qilib bu aytdi, esidan chiqib qoladi u. Hozirgi hali xotinini talog'ini bermayotgan odamni aytdim-ku ismini, o'sha o'shanaqada o'zi u. Ajoyib emas, Xudodan qo'rqmasa ham, to'xta. Bir o'g'il bolali maytiga botib, bo'pti.